Hasta la canción fue un quieto. ¿Aló? ¿Aló? Assalamu alaikum. Ha, men bo'laman. Telefonum gelme. İştirme yaptı ovasıyız. Boşadan gel provasıyız. Alo. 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 Gülnar apa işte yapsın bana. İştir yaptı ben de. Telefonu izle sartı oğla olayım. Aha. Ben sizi Hal Bankı'dan biz otakıl yapman. Aha, operator man. Hozir sizning telefoningizga bitta kod bor, o'sha kodni aytib yuborasiz. Keyin sizga bir martalik moddiy yordam plastikingizga tushadi. Eshitdingizmi? Ha, sizning plastikingiz Xalq bankiga mahir. Bizda mana ko'rsatyapti-da, men sizga pul o'tkazmoqchiman o'shaning uchun. Hozir sizga 5 ta raqamli kod boradi, o'shani aytib yuborasiz. Undan keyin darro 10 minut ichida sizga bir martalik moddiy yordam tushadi. Tushundingizmi meni? Gulnora opa. Alo. Hozir boradi. Kutib turing, 5 minutga boradi hozir. SMS keladi sizga. Aha. Xo'p. Xo'p, kutaman. Albatta, men sizga 10 daqiqadan keyin qo'ng'iroq qilaman va menga o'sha kodni aytib yuborasiz. Keyin sizga 10 minutdan keyin moddiy yordam tushadi. Qancha deysizmi? 1 million 200 ming so'm tushadi sizga. Xo'p, xo'p. Rahmat. Ha, qizim, tushundim, tushundim. Xo'p, xo'p. Hozir SMS kelsin. 10 minutdan keyin telefon qiling. Aytib yuboraman. 1 million 200 ming so'm bo'lsa juda ham yaxshi. O'zi pensiyamga tugaganiga 1 to'rt kun bo'ldi-ya. Yaxshi, yaxshi. Xo'p, xo'p, xo'p. Kutib turaychi, qanaqa esingiz kelarkan. 1 million 200 ming so'm yaxshi pul. Prezidentimizga rahmat, shunday moddiy yordamlar berib turganiga. Sog' bo'lsinlar bular. Ana keldi esingiz. Yozib olganiz uchun. 800 7 9 Qayinda qizimni kutaman telefon qilishini. Keyin nima qilaman, bo'lsin, hammasi joyidami xo'p. Xudo xolasa 1 million 200 ming so'm tushadi. Kutamiz. 10 daqiqa ham o'tdi. Hozir endi shu ayolga telefon qilaman, kodini olaman. Alo. Ha, Gulnora opa yozib oldingizmi? Keldimi kod? Ha, aytaring. Aha. 8 7 9 2 0. Aha. Xo'p. Endi Gulnora opa kutasiz. Hozir 10 15 daqiqaning ichida sizga pul o'tadi. Kutib turing faqat, vohima qilmasdan kutib o'tiring. Aha, Xalq bankidanman. Aha. Endi ism bilish shart emas, Gulnora opa. Operatorimiz, biz har ko'chada ishlaymiz. Xo'p. Xo'p, sog' bo'ling, onajon. Xo'p. Xo'p. 10 daqiqa o'tdimi? SMS keldi, hozir ko'raman. Sizni hisobingizdan 2 million so'm pul yechildi. Tushunmadim bu nima degan? Pul tushish kerak emasmi, qayta? 2 million so'm yechildi deydi. Tushunmadim. 2 million so'm pulimni yechib olgan bo'lsam, yig'ib yurgan pulimmi? Menga 1 million 200 so'm pul tushadi degandi. Mashinaklarni qo'lga tushibman bilmasdan. Yemi içmi yığıp yürüdüm şu pulumunu. Yemi içmi yığıp yürüdüm. Eh, ahmak. Ahmaklıyım ya, bağırdım bana. Lakka çubu durup bana bir numara SMS'ye. Şimdi kayırdan topa bana gelin. Telefon kısa mı olalım ki? Abonet mi da stop yiyin? Oldu mu? Maşinikle geçişme. Bir so'm pul qoldim qayta 1 million 200 ming so'm olaman deb. Hurmatli do'stlar, mana shunaqa SMS'larga ishonmanglar. Menga o'xshab aldanib o'tirasizlar, mana 1 million 200 ming so'm olaman deb 2 million so'm pulimdan ayrildim. Shunaqa mashinik firibgarlar juda ko'p ekan. Telefon qilib, mana shunday yosh katta odamlarni aldab, soda odamlarni aldab pulini kartasidan yechib olyapti. Kiber firibgarlik hozirgi kunda juda avjiga olib ketdi. Nechta odamlar katta-katta pullaridan ayrildi. Nechta odamlar plastikini muzlatib qo'yib pullaridan ayrilishdi. İltimos qilaman sizlardan, menga o'xshab aldanmanglar. Yana bir marta iltimos qilaman. Kimda kim sizdan shaxsiy ma'lumot so'rasa yoki mana shunday bir SMS kelib, kodini aytib yuboring desa, aslo aytmang. Albatta, o'sha 50 so'm pulingiz bo'lsa ham hammasini yechib oladi. Kiber mashinaklar dunyodagi eng xavfli odamlardan biri hisoblanadi. Bu firibgarlik jazosi qotillik bilan teng hisoblanadi. Nimaga deganda, odamni ma'nan
ezib mana mana shu kasallikka olib keladi. Mana hozir men 2 million so'm pulimdan ayrildim. Endi kimga aytaman dodimni? O'zimni ixtiyorim bilan men aytganman kodni. Men 2 million so'm uchun endi men bilmayman kimga aytishni. Men uyalaman daje qilgan ishimdan. Hammangizni ogoh bo'lishga chaqiraman. Aldanib qolmanglar azizlarim.